Okey, endi bu imkoniyatni qo'ldan chiqarib yubormang. Yaqinda mashdan old sotuvli nejiloy joy qo'yuvdik $75 ming ga. Zaklat olingan, hujjatlari tayinlanyapti, notarius bo'ladi tez kunda. Bizga rosa telefon qilib nejiloy so'radinglar, imindan mashina ketsada. Qaranglar, kelgan manzilimizda mana mol bozoriga yetmaydi. Taxminan 400 metrcha yetmasdan mana bu yoqda sammoyka bor. Ko'ryapsizlar? Mana mashitda to'g'rida 5 sotuvli joyimizga chiqyapti. Maydoni 127 kvadrat bo'lyapti. Yuraylik ichkarini ko'rib chiqamiz. Hop, fasad qismi o'sha tunkadan mana shu banner tugashigacha bo'lyapti. Katta ichkarini ko'rsataman. Nimadir ishlab chiqarsangiz, qanaqadir seyx qilish uchun va shu zo'r joy. Xohlasanglar bu yerda buzib zdaniya quringlar, arendaga berib tashlanglar ham bo'ladi. Ko'ryapsizlar. Egalari xat hujjati tayyor deb aytdilar. 5 sotuv, 122 kvadratcha maydoni bor ekan, qurilishi. Narxi $57 ming bo'lyapti, yana kelishadigan joy bor. Videoning tagida nomer bor. Kelinglar, ko'ringlar, yoqadigan bo'lsa barakatli qolamiz. Hammanglarga omad.